Canım benim. Ki balam, yaşa tutur değil mi? Assalamu aleyküm. Meleyküm assalam. Ben çayını iç bakayım. Hazır ana o esrarın gelip seni ap getip aladım. Kim dur beni çakırgendek buldu mu? Hmm? Assalam, yaş geldi mi? Aleyküm assalam, yaş mısın? Yaş mısınız, yaş oturup sıla mı? Ki otur, çayını iç bakayım. Rahmet anacan, uyda çay içip geldim. Bugün saat 9'ge meclis edip koyamız. Borçumuz gerek uşenge. Vay. To'yni maslahatini qilmaymiz mi? To'ydan xavotir olmang. To'yga hamma narsa tayyor. Faqat majlisdan keyin o'zim qarash yoraman. O'rtoq, tur, kiyinib chiq tezroq. Tez bo'l. Unda kech qolib ketmanglar, xo'pmi? Xo'p, qarindoshlar keladi kechqurun. Sen hech narsani o'ylama. Agar xarajatlarni o'ylayotgan bo'lsang, men o'zim ko'taraman. Shahar markazidan to'yxonani gaplashib qo'ydim. Sanat korlayan tayyor. İltimas. İltimas yordam bering. Bolam masrab qolaylik. Janaka. İltimas sizdan. Yordam. Tashlab ketmang. To'yinga hamma sanatkorlarni aytaman. Sen hech narsani o'ylama do'stim. Zo'r bo'ladi. Sardor. Nima bo'ldi senga? Hammasi joyidami? O'rtoq, qiynaverasan odamni. Tinchlik, hammasi yaxshi. Nimaga qiynaverasan unaqa? Hech tinchlikka o'xshamayapti. Hammasi yaxshi, yetardi hammasi. Qiynama iltimos. Majlisga kechikyapmiz. Ketdik, bora qolaylik. Bismillahirrohmanirrohim. Yaxshi dam oldingiz, Moya? Xudoga shukr. O'zing yaxshimisan? Oyja. Rahmat, oyja. Yaxshi dam oldingizmi? Siz yaxshi yotib turdingiz, kelib boshsha? O'rganib qoldingizmi uyimizga? Ha, ajon. Ha, o'rganib ketasiz. Ol balam. Oling o'zingiz. Oling. Kelin pasha. Yaxshi dam oldingizmi? Ha, rahmat. Sen ham yaxshi dam oldingmi? Ha, rahmat. Mana. Rahmat. Qo'llaringiz zat ko'rmasin. Ol. Hozir qo'li kuyadi. Xo'p, oyijon, mana olayapman. Oling. Choydan ich. Hozir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu Asrorovlar xonadonimi? Ha, shu xonadon. Biz tuman ichki ishlar bo'limidan sizni bezovta qilyapmiz.
Kecha kechqurun qo'shningiz 53-chi xonadonda o'g'irlik sodir bo'lgan. Yo'q. Agarda birorta shubhali kimsalarni uchratsangiz, bizga murojaat qiling. Xo'p, rahmat. Mana bu hujjatlarni olgin-da. Ey, qormanglar. Mana shuni oladigan bo'lsa, mana shu hujjatda. Ye, assalomu alaykum. Qormasizlar. Bor bo'ling. Kiyo bola. Qalay bo'lyapti? Ha, yaxshi. Sabr qalaysan. Zo'r o'zing qalay? Ha, uylanish qalay ekan. Mana buni gapini qara. Ha, bu ko'zlaring qizarib ketibdi, kechasi bilan uxlamadingmi? Qo'ysang-chi. Boshlamagin yana. Hozir men hazil qilsam o'zing uyalib qolasan. Oo. Meni ham tabriklashing mumkin. Ye, yana nimani boshlab yuribdi bu? O'g'illik bo'ldi. Ye, indamaydi ham. Tabriklayman. Rahmat. Umr bilan bergan bo'lsin. Tabrik. Mana bo'lsin. Ilohim, farzand og'ida o'tmasang, rozimas man. Mana bu hammaga choyxona. Oo, mayxona. Ishlarni qilavering. Bolla, bugun choyxona. Men qara, bozorlikni qayerdan qilamiz? Nima qilamiz o'zi? Noqat qilamiz. Ha, shunaqa. Mana. Menga qara, o'rta. Shaxsan o'zim tayyorladim. Hatto yuribsan, biz seni kutib o'tiramiz, behruz qani. Oshpazlik qilyapti. Ha, shunaqa degin. He, uni buni qo'ylaring. Keyingi choyxona kimniki? Kimniki bo'lardi? Albatta Sardorniki. Nimaga meniki? O. Yaqinda bu ham uylangan bo'lsa. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Yaqinda ota bo'laman deb turgan bo'lsa. To'g'ri. Demak, ota bo'lish uchun ham olish kerak. Bo'ldi, olamiz. Qani oldik. Oldik endi. Qani? Sharbatni olish kerak. Yoshlar uchun. Olinglar. Bolla, bolla. Yengisi bor. Eshitasizlarmi? Ha? Bir ayol erini nuqul qarg'agani qarg'agan ekan. Har doim oyoq qo'li sinsin, yuzi teskari bo'lsin deydi. O'rta, qo'ygin shu qarg'ish haqidagi latifalaringni. Shu qarg'ish haqida eshitsam boru. Ha. Yuraklarim urushib ketadi. Bilmadim nimaga? Ha, mayli. Menga qara Nodir. Bilsang, agar ayol kishi qarg'isa, 7 pushtinga ham urarkan. Qo'ylaring deyapman-ku. Menga qaralaring. 7 pushti deganingacha yengisi keldi menga. Ha, qani? Bittasini 7-chi pushti bep pushtagan. Qo'ylmisan? Ilohim. Farzand og'ida o'tmasang, rozimas man. Rozimas man. Oyi. Oyi. Ha, o'g'lim. Eson-omon keldingmi? Rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsiz. Yaxshimisan, o'g'lim? Keldingiz qani? Ha, salgina mazasi yo'roq edi. Dam oling deb chiqarib yubordim tepaga. Mazasi yo'q deysizmi? Nima uchun mazasi qochib qoldi? Hozir yaqinda. Bo'lmasa menga qarab chiqing. Bo'pti. Sokina. Ha, Sardor aka. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Xotiramay. Hammasi yaxshi. Nima bo'ldi? Hech qayeriga og'rimayaptimi? Oy, mazasi yo'q deb aytdi. Yo'q, hammasi yaxshi. Yur, tez kiyinib chiqin. Doktorga borib kelaylik. Doktorga borib keldim. Ah, borib keldingmi? Yaxshi. Nima dedi doktor? Doktor aytdiki, eringizga ayting. Yaqinda farzandli bo'lasiz dedi. Yo'q. Ha? Ota bo'lar ekanman. Rostdan. Yaxshi. Yuragim chiqib ketdi. Oy, mazasi yo'q desa. Ota bo'lar ekanman. Ota bo'lasiz. Sevona bo'lasa. Xudo xohlasa, o'ziga shukr. Sevgilim bu kunni kutdik uzoq keldi shu kun hayajon bosib kecha kechasi tunda yo'q qochdi uyqu go'yo go'yo yuragim ham shoshilib urayotgandek songa songa lahzalarda go'yo vaqtlar to'xtagandek bo'ldi Sen daldım huzurusun Lola Assalamu alaykum
Sardor aka. Sardor aka. Sardor aka. Sardor aka. Sardor aka. O'z o'lib qolaman. Sardor aka. Sardor aka. Sardor aka. O'lib qolaman hozir. Mazam bo'lmayapti. Hali vaqtlidi shekilli. Uxlasang-chi jonim yot. Sardor aka. Sardor aka turing. Hozir o'lib qolaman. Chidolmayman, turing. Tinchlikmi? Dur tezroq, vrachga boraylik. Ehtiyot bo'l, dur. Tabriklaymiz. Bugun kechqurun Sardorikida choyxona. Maza qilarganmiz bir choyxonada. Mazza qilib choyxonada yayrab o'tiramiz. Sardormi? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi do'stim? Ey o'rta. Nima bo'ldi tinchlikmi? Sardor, o'zingga kel. Do'stim, nima bo'ldi? Sardor, qo'rqdingmi? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Sardor, gapir. Sardor. Yaxshimisan, nima bo'ldi? Gapirsang-chi, o'rtoq. Gapir, do'stim. Ey, bor, suv olib kel. Tinchlikmi? Gapirsang-chi, tezroq. Xo'p, hozir. Nima bo'ldi senga o'zi? O'zingga kel. Ey, gapirsang-chi, o'rtoq. Tinchlikmi, og'ayni? O'rtoq, gapir. Bo'ldi, bo'ldi. Olol, suv ich, suv ich, o'zing kelasan. Ol. Ola qol, do'stim. Bola. Suv ichki. Nima bo'ldi senga? Ha? Tinchlikmi? Gapir. Sardor, o'zingga kel. Menga qaralaring, kel ko'taraylik, toza havoga olib chiqamiz. O'rtoq, gapir, olsang-chi, nima bo'lyapti senga? Bo'ldi. Ketar. Sardor, sen xavotirlanma. Hali hayot oldinda. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hali yana farzandli bo'lasizlar. Hammasiga o'zim aybdorman. Ey, Sardor o'rtoq bo'ldi, siqilmagin. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Biz ham qarab turmaymiz. Jasur. Men qirg'ish olganman. Yomon qirg'ish olganman. Bu nima deganing? Qanaqa qirg'ish? To'ydan ikki hafta oldin bir homilador ayolni urib yuborgandim. Voqea joyida qochib ketgan edim. U meni shunaqa yomon qarg'agandi. Meni qarg'ish urdi. O'ylab gapiryapsanmi, Sardor? Axir homilador ayolni ham tashlab ketasanmi? Esing joydami? Qo'rqib ketdim. Tushunyapsanmi, qo'rqib ketdim. Nima qilishim kerak edi? Nega savol beraverasan? Nega savol berasan? Qo'rqib ketgan edim. Nima qilishim kerak edi? Ikki haftadan keyin to'yim bo'lish kerak edi. Xohlasang borib sotlaring meni. Tushimda ham tinchlik yo'q. Oldin men chiqaveradi, quloqimga ovozi kelaveradi, ovozi kelaveradi quloqimga. Qarg'ayveradi, meni qarg'ayveradi, nima qilay? O'rtoq, hammasi yaxshi bo'ladi, bo'ldi. Sen siqilavermagin, hammasi yaxshi bo'ladi hali. Ko'rmagandek bo'lib ketdi. Bo'ldi, qo'y, siqilma do'stim.
Hammasi yaxshi. Menga qara, o'rtoq. Sen hozir uyinga borib yaxshilab dam olib olgin. Keyin yana bafurji ishxonada gaplashamiz. Ha, to'g'ri. Qo'yinglar. Xo'pmi? Bora qo'y. O'zingni bos. Qo'y o'rtoq. Qo'y siqilma. Bo'pti. Yaxshi bo'ldi. Yetib qo'ylaring ketdik. Yur. Nega bunaqa bo'layotgan ekan-a? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldim o'g'lim. Tinchlik moyi. O'zingiz ovqat qilyapsiz. Kelin poshani onasi kelib, qizimga yaxshi qaramabsizlar, yarimta bo'lib qopti deb olib ketib qoldi uyiga. Nimaga? Qayerga olib ketadi, nimaga olib ketadi? Qayerga olib ketardi? Uyiga de. Qo'y, o'g'lim. Yalinma o'shanga. Qandoq ketgan bo'lsa, o'shanda o'zi qaytib keladi. Hey, hey, borma deyapman senga. Borma. A, ovqatlanmading-ku. Ey xudoyim, ey. Oyjon. Men sokinani olib ketgani keldim. Nima uchun olib ketmoqchisiz? Olib ketib, qizimga yana azob berish uchunmi? Aytgani deya, qizim, ahvolim yaxshi emas, oyi deb. Men o'lgur e'tibor bermabman. Oyjon, siz umuman noto'g'ri tushunyapsiz. Sokinaga hech kim qattiq gapirmaydi. Axir bu taqdir-ku. Xudo xohlasa hali yana farzandli bo'lamiz. Yo'q. Men qizimni u xonadonga boshqa jo'natmayman. Axir peshanamda o'zi bittagina qizim bo'lsa, u ham u yerda yig'lab azob tortsa, men bu yerda qanaqa qipchi deyman, a? Sokina. Ketasanmi yo'qmi? Bilib qo'ygin, agar hozir ketmasang men bilan, boshqa umuman qaytib kelmayman. Ko'rdingizmi? Qizim hech qayoqqa ketmaydi. Bo'ldi. Bir adabini yesin. Halichi o'zini ayblarini tushunib, yana keladi oldinga kechirim so'rab. Yig'lama, asal qizim. O'zim o'rgilay sendan, jonim meni. Yo'yim. Farzandi xato otmasang, rosmasman. Rosmasman. Qatiyo sen bo'lardi. Qordim to'q. Qarqasik to'q bo'ladi. A? Oyi. Iltimos, yolg'iz qoldiring. Ketsa ketar. Shunga shuncha kuyinasanmi? A? Dunyoda qiz zot qurib qoptimi? Agar istasang, men senga zo'ridan onasi o'pmagandan uzma beraman. Qanchalar oson so'zlar, ha? Mayli. Men chiqay. Jon bolam. Buni qotirmagin. Tur. A. Tur sen-chi bolam. Yur, tur. Oy. Iltimos. Hopta. Siqilma. Sen ham unaqa o'tirmagin.
разные фрукты. Нет, лучше другой возьмем. Мандарин возьми. Давай лучше яблоко. Может быть, все они яблоко хорошие. Возьмем. Смотри. Да. Она чуть-чуть помягче. Ну да, да. Вот это тоже. Возьмем? Блязам, ты шахтолем ваш кей. Все нормально. Давай красный. Может быть, это возьмем. Смотри, все свежие. Возьмем? Да. Нам он что было, хамасы кичкина. Карасы, что было? Осай гуалейли. Ага. Мейвелар шуэрдэй. Урамахчимса? Чумадым, нумахмахчимса? А, янам. Бугун менсилаге анык. Ораш бойча мастер-классы зор нолы. Ошиди бу сафар. Мархамат, бо. Қани боринчи, боринчи. Бир кўрилик-чи маҳоратингизни. Ҳоз кўрамиз, нима қилар экан. Ассалому алайкум. Девушки. Меня зовут Шохруххон. Это вы виноград любите, да? Виноград, вот это красный маленький. Любите, да? Да, да. Если вы хотите, я вам просто, вот просто подарю. Ой, спасибо. Амалли Абдулла, видите, узнали. Если вы хотите, да, вот просто, нет, вот просто хотите, да? Не надо. Просто подарю. Отдам, с челяком отдам. Спасибо. Спасибо. Пока ты перезвоню, манга, это оно, позвоню. Мне не мирады. Она говорит, имей плома, топа торги оплюсся. Она алды, пульми, мам, мирама. Хош, мне сенгер. Ай, ну, ошас, ошак, кеттер. Ча, ча, кургулимас, ча, кургулимас, энде. Тула, энде. Мама, нюше, бар, кеттерлане. Эшбел. 30 мин. Паун чур, дейме. 30 мин? Orta 30 mi? Bir durmasın, ver ona ben. Pulling babasını bakılardın, gari oynadılarını mı? Boptu. Hayır, ben hoşçakalın, hoşçakalın getirin. Etiyiz bu. Böyle koydu kamasını. Ne bakarsın? Boptu, kettin. Ana, ana yende mazdağın çoğuna oturamız. Ana, madişen yende. Orta, sakin ayı. Kanı? Rahmat. Ya, umaz benim çoğu. Bu buluşu mümkün mümaz. Rahmat. Ay, yok, adaş yapsan. Sakin ayı. Umaz, umaz. Sakin amaz. O'xshab ketar. Ayyo'q, o'xshab ketar. O'rta o'man. O'zingni bos. Bo'ldi, bo'ldi, o'zingni bos. O'mas dedim-ku senga. Och, ketdi. O'zingni bos. O'rta sen o'tirgin. O'tir. O'tir, o'tir. Qoch. O'tir, o'tir. Ketdik. Ey, cholni ko'rib odam deb o'rasanmi? O'xshagandi. Odam-odamga o'xshaydi. Bola san o'zi. Ey, yure. Ara tushib ketyapti. Ey, sokin emas, o'rta. Sokin emas, o'rta. Sokin emas. O'tir deyapman. O'tir. E o'tir, o'shga o'zing aytding. O'tir. Yo'q, eshikni. Toba. E, eshik qani endi? Sardor, bo'ldi endi o'rtoq. O'zingni bos. Qanaqa bo'lsam bosaman. Xotinim bo'lsa ham bemalol yuribdi. Hali ajrashishga ham ulgurmaganmiz, bilasanmi? Men ham hayronman. Qo'y, siqilma. Endi nima qilmoqchisan? Ajrashaman. To'g'ri qilasan. Mayli, qo'y siqilma. Yur, ovqatlanamiz. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, shu bo'zlar. Hamma tayyormi? Tayyor bo'lsanglar, behruz, ovqatni olib kelsang-chi. E, ovqatni qo'ylaring. Hammasi yaxshi-yu. Baliqchalar yetishmayapti. Qanaqa baliqchalar? Ko'zlarimga tor bo'ldi bu dunyo, orzular armon emasdi ro'yo. Xuddi meni sevmagandek go'yo, ketmoqdasan bir so'z demay eyo. Ko'zlarimga tor bo'ldi bu dunyo, orzular armon emasdi ro'yo. Xuddi meni sevmagandek go'yo, ketmoqdasan bir so'z demay eyo. Muhtamam oh hayot yo'llarimda bo'lmaysan hamroh chekinishga majburman men nogoh bu zumdan uzun tunlarim duvoh qanchalar mazmun chekmoqdaman oh yana yig'lab o'tiribsanmi qizim oy
Bu hayat şunaka. Sen öyle gençlik asan emas. Hali sen albatta baxtli bo'lasan kızım. Bu kullar ham o'tib ketadi. Balki Sardor akamga yana bir bor imkon berarmiz. Mana ko'rasan. Yaqinda yana keladi kechirim so'ragan. Hali yarashib ketasizlar. Faqat ozgina sabrliroq bo'l kızım. Sabrni tagi oltin. Jonim bola. Yig'lamagin, xo'p. O'zim o'rgilay. Alo. Dostum. Abi Xros. Kelyapsanmi? Hamkorlar kutib qoldi. Ha, boryapman. Mashinam yo'lda buzilib qoldi. Bo'la qol dostum, taksida bo'lsa ham yetib kelgin. Kech bo'lyapti. Boryapman hozir, boraman o'rta. Xo'p, bo'pti. Qayerga borasiz? Yaxshimisiz? Beruniy metroga. Xo'p, o'tiring. Mashinani juda ham yaxshi boshqarar ekansiz. Rahmat. 3 yildan beri haydayman. Nimaga bu kasbni tanladingiz? Qiz bola bo'lib demoqchimisiz? Tushundingiz. Kasbni og'ir yengil bo'lmaydi. Eng asosiysi halol mehnat. To'g'ri. Ismingiz nima yaxshi qiz? Sizdan 10 ming bo'ldi. Tushishingiz mumkin. Rahmat. Bu mana raqamim. Taksi kerak bo'lib qolsa, qo'ng'iroq qiling. Yo'q, rahmat. O'rtoq, yaxshi o'tiribsiz. Mana o'rtoq kalit. Yangidagi bo'ldi. Akkumulyator eskirib qopti. Shuni yangilab qo'ydik mana. Rahmat o'rtoq. Yaxshi ham sen borsan. Qizmaydi. Shu hisob ishini oxirgacha qilib qo'ygin. Iltimosim bor edi. Buyuring, xo'jayin. Kuldirmasang tushib aytdi. Shundoq uyga borib qo'ygin. Iltimos sendan. Iya, ha? Metroda ketmoqchimisan? Xazlashmasang-chi. Yo'q. Bir uchrashuvim bor. Ekstreni, keyin aytaman. Bo'ldi, bajaramiz. Ey, gap yo'q senga. Mayli, sen bor. Sardor, mana bu hujjatlarni ko'rib chiqishimiz kerak. Shunga ko'zdan kechirib. Vaqti bemahal kelasan da og'ayni har doim. Ish vaqti qanday qilib vaqti bemahal bo'lish mumkin? Bu hujjatlarni men kecha so'ragandim o'zi. Shunda o'zing yaxshilab ko'rib chiqdi. Bo'ldi, bo'ldi, o'rtoq, sen xavotir olmagin, hammasi zo'r bo'ladi. Ishonaman senga. Hammasi yaxshi bo'ladi, o'rtoq. Iltimos. Xo'p, mayli. O'zlaring bu yog'ini bitirib qo'yinglar. Uzr aming bor. Mayli, mayli. Bormasa bo'lmaydi. Bor. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Ey, qo'yaversang-chi, ko'p narsa bilsang, tez qaraysan. Qani, nima bu o'zi? Alo. Yaxshimisiz? Toshkent gullari do'koni yoniga taksi chaqirmoqchi edim. Ha? Shu yerda bo'laman. Xo'p. Xo'p. Yaxshi. Ha, gulli yigit? Menmi? Ha, siz. Taksi chaqirganmidingiz? Yo'q. Menga 10 minut oldin qo'ng'iroq qildingiz-ku? Hazırlaşmayın. Nega hazırlaşma? Chaqirganim yo'q.
Çünerli. Oy, hazır, hazır. Hazırlaştım. Bu sizge. Menge? Ha, sizge? Ne menge? O'zi shunchaki. Yoqmagan bo'lsa tashlab yuborishim mumkin. Yo'q. Chiroyli ekan. Shirin, qornim juda ham och. Biror joyga borsak bo'lardi. Shunisi yetmay turdi. Mayli bo'lmasa, vaqti zo'rgan bo'lsam tushishim mumkin. Voy, bo'ldi, xo'p, boramiz. Ha, bunisi boshqa. Ketdik bo'lmasa. Mana bu yerga qo'yamiz. Ketdik. Ketdik. Shubhalaringla tashlama nazar, samimiydir mehrim senga, gumonlaring mani bag'rimni ezar, ozor etmagin pok sevgimga, behuda izlama o'zingcha mendan, qidirsang ham ayb topmaysan, ber imkon bir bora mehr bilan, qo'yib-qo'yib seni erkalay, toki bu qalbim to'lar, gumonlarim osmonga yetguncha, qalbimning tubida otdilar quvonchlar Kimga sig'masdan sen tomon talpinar Bu shirin sozlar Asalimsan, samana mani shakarimsan Samana mani hayotimsan Mehribonim jonim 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 Mendan voz kechding, yo bo'lmasa kimlarga meni almashding? Bilib qo'y, lekin xatoga yo'l qo'yding. Qo'lingdagi baxtingni o'zing boy berding. Endi men senga qaytmayman vaqti kelsa ham. Afsuslaring menga qaytarsa ham. Ayriliq qog'ir bo'lsa ham. G'ururim yo'q qo'ymas hech. Endi qaroringa men qarshi bormayman. Shirin, mana tanishganimizga ham 2 oy bo'ldi. Agar yo'q demasang turmush qursak. Nima deysan shunga? Oldingi hayotimdan xabaring bor. Xabarim bor. Lekin hali to'y qilishga tayyormasmiz. Oyimni mazasi yo'q. Akalarim Moskvaga olib ketishgan. Men ham ishlab pul topishim kerak, ularga yordam berganim. Shunaqa gaplar degan. Lekin sen u yoqni o'ylama. Hamma narsani o'zim olib beraman. Bilmasam, ochig'i nima deishga ham hayronman. Lekin mayli siz nima desiz shu. Agar qarshi bo'lmasang, ixchamgina to'y qilsak. Dabdabaga toqatim yo'q. Men ham qarshiman. Kichkina o'tirish qilsa bo'ladi. Men dugonalarimni siz o'rtalaringiz chaqirasiz, shunaqa qilamiz, xo'p? Ha. Aytgancha. Hozir ozgina sabr qilamiz. Sokina bilan ajrashganimdan keyin zakistan o'tamiz, xo'p? Xo'p. Meni tushunganing uchun rahmat. Oyi. Tepadaman, tepada. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom, bola jonim. Yaxshi keldingiz. Ha, rahmat. Ha, nima gaplar? Shu desiz, oyijon. Uylanmoqchiman. Yana mi? Yana, oyijon. Xo'sh, o'g'lim.
Nimadir bu eleysiz? To'yni Italiyada qilamizmi? Yoki Parijdami? Oyjon, men jiddiy gapiryapman. Uylanmoqchiman. Menga qarang. Voy bola. Hazillashma onang bilan. Hali Sokina bilan ajrashgani yo'q-ku? Ajrashmagan bo'lsam, ajrashaman-da. Ja, oson bo'pti-da ajrashaman. Ey. Menga qara. Kimga uylanmoqchisan? Bitta qizga oyijon. Tushunib turibman. Qana qiz ekan u? Oddiy qiz oyijon. Ismi Shirin. Ha, siz Farhodmisiz? Taxminan shunaqa. Nima ish qilar ekan u? Kirakash. Iyi. Kirakash? Ishini yib qo'ydim bo'lib. Ha, unaqa qizlar so'kinadigan qo'pol. Uni qizlik qoptimi? Oyjon, qayerga yozib qo'yibdi? Qizlar kirakashlik qilmasin deb. Nima qipti kirakash bo'lsa? U qizni ko'ring. Rosa chiroyli, aqlli. Shunaqa biram nozik, shunaqa yoqadi, ko'rsangiz. Nima balo? Darro yurakdan uribdi-da, a? Oyjon, xolos, meni qarorim qat'iy. Ay xudoyim. Nima ham qilardim? Diyor manzilini. O'zim oyjonimdan. Voy voy ey dumbog'im mani ey dumbog'im. Ay yarashganingizni qarang ya bu uylarga yarashganingizni. Ay bu uylaringizdan yoqyaptimi uyimiz? Ay o'rgilib ketay. Ha endi Shirinjon kelin. Yo'q siz menga kelin emas. Siz meni qizimsiz. Mana shu xonadonni sizga topshirdim. Shu uyni bekasi bilib o'tiring, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Men bugun Xolesga ketyapman. Sizlar bemalol ikkalovinglar o'g'lim bilan shu xonadonni qo'riqlab o'tiringlar. Xo'p bo'ladi, oyijon. Voy o'rgilib ketay sizdan. Shirinjon, qizim. Faqat sizdan bir iltimos. Shu o'g'limga shirin-shirin ovqatlar qiling-u, lekin o'tmishini eslatmang, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, oyijon. Men zinqillab borib, Xolesskida bir ikki kun turib kelaman. Xo'p? Xo'p bo'ladi. Ketyapsizlarmi? Shirin. Sen yaxshi o'tirgin. Men oyimlarni shunda Chinozga tashiyman-da, keyin o'zim ishimga o'tib ketaman, xo'p? Xo'p bo'ladi. Qizim, sizni Xudoga topshirdim. Uyni esa sizga topshirdim. Esanamon. Uyni to'zmasdan o'tiringlar. Ilohomin. Alloh akbar. Xo'pmi qizim? Xo'p bo'ladi, yaxshi boring. Xolajonga salom ayting. Yaxshi qoling. Mayli, yaxshi o'tiring, kelin. Xo'p. Chiqmay qo'yur, yaxshi o'tirgin. Bo'pti, yaxshi boringlar. Alo. Eshitaman. Sherzod, obyekt tayyor. Tushunarli. Voy peshonam qursin, bu kelin emas o'g'ri ekan u. Voy xilmas peshonam qursin, peshonam qursin. Ey Sardor, siqilmagan o'rtoq. Siqilmagan, sen qayerdan bilib o'tiribsan bunaqa bo'lishini? Topamiz, topamiz. Topaman, qayerdan bo'lsa topaman. Endi odammi olasa ham ichira bo'lar ekan. Ey jim tur sen. Ishi yetmay turing hozir. Bo'ldi, jim tur sen, undan ko'ray. Kechirasiz, Asrorov. Baylo, sizlarga gaplashib olinglar. Yur, yur. Aha, xo'p, ketdik. Ko'p gap. Sizga bir ikkita savollarim bor edi. Aha. Voy,
ayoliz bu yerde icerede durarken. İki haftadan bir an bu yerde durmazken. O züylen gelim geyim iki hafta bu gende. Ayolingizni bir orta tanışı ya ki manzilini versengiz, biz kadar kapışık. Essiz, şunca kımmat mebel. Mebel İtalyanca. Televizora mı yakışıydı? O şey televizora ben soğuğa kıyandım. Essiz. Ya? Doğru aytasan. Bolla, unumunu koyuyla yu, oğru insaplayken. Kıçmaması... Çeliğin taşap getirdim. Cinni misin? Ne meler de yapsın? Ne kulesen, cinni misin? Hop. Kalleyin bağ mı? Bar ondan kora bir piyalı çay yapacak. Amin çay yap gelişki yap gelemen. İş kılıp oğra pilelerini yap. Soh kaldır gel mi gelip? Kulümelerin? Kulüme. Karap durup diyor Sardo. İt vafa, hatın cefa. Ha, doğru. Erini er qiladigan ham, qaro yer qiladigan ham xotin deb bekorga aytishmagan. Bu ham to'g'ri. O'zingga ehtiyot bo'l, qo'shningni o'g'ri tutma. O'tda bo'l, cho'tda bo'l, payshanba kuni uyda bo'l. Qarayapti, qarayapti. Tur. Bor yoq. To'xta, to'xta, o'rta. Chireni ham olaylik. Buni ham yana bu kim o'g'li kelmas. Yo'q, jinnimi bu. Ayolingizni birorta tanishi yoki manzilini bersangiz, biz qidir topishga harakat qilamiz. Bola. Ko'p ham siqilavermagin. Bu mol davlat, zebi gardon, hammasi topiladi. Bular hammasi meni bosh ko'zimdan sadaqa. Men uchun sen sog' omon yursang bo'ldi bolam. Oyjon, meni kechiring. Sizga ham ko'p tashvishga soldim. Meni deb. Shuncha qimmatbaho narsalar, buvimdan qolgan taqinchoqlar hammasi. Shuncha narsa yo'q bo'lib ketdi. Ko'rsang-chi, eslama. O'g'lim, bular hammasi o'tkinchi narsalar, topiladi. Faqat boshimiz omon bo'lsa bo'ldi, bolam. Men uchun sen sog'-salomat bo'lib kulib yursang bo'ldi. Qolgan hammasi o'tkinchi topiladi. Faqat sendan bir iltimos. Kelinim Sokina bilan yarashib olgin. Xo'p mi? A? Hammasi yaxshi bo'ladi. Faqat siz qilmang iltimos. Siz sog'ligingiz kerak menga. Bilaman, bolam. Ilohim aytgan ekansan. Sokina, yaxshi misan? Nimaga keldingiz? Meni eshitgin. Nimani eshitdi? Ustimga uylanganingizmi? Balki baxtlidirsiz. Homiladordir-a? Qo'ysang-chi shuni, Sokina. Men faqat seni... Ha, aytgan-chi, ana kuni bozorda ko'rgan yigitingiz meni akam bo'ladi. Aytgandim u sizga akam chet elga ketganda. Sizga o'xshagan nomard inson emasmi? Sokina. Qalaysizlar? Og'ayni zo'r joyiga kelasan-da. Mazza qilib ishlatgan joyiga kelasan. Rasvo qildi. Nega bitta o'zingsan? Behruz Sardor nega kelishmadi?
Behruz bilan qo'ng'iroqlashdim. Hozir u yo'lda kelyapti. Sardor menimcha kelmasa kerak. Ya? Tinchlikmi? Sardorga nima qildi? U hali ham Sokinani sevadi. Sokina bilan yo'lini qilib gaplashmasak bo'lmaydi. Ha, shunaqa bo'lishini bilardim. Mayli. Menda bir fikir bor. Qanaqa fikr? Hammayli Behruz kelsin, keyin aytib beraman. Ey, o'zini qur. Behruz, hozir mendan bo'shasin, mikrofonni beraman. Qo'y, shuni aytasan. Yuragimni har bir zarbasiz, nasablarni tebrib ketdi. Omon birashib, mana seni. Kichkintoyim meni. Ha, opa, men bo'lmasa ketdim. Bugun mashg'ulotlarim bor edi. Siz ham kelib turing. Ketasiz-u, qaytib kelmaysiz. Xo'p, xo'p, kelib turaman. Xo'p, bo'lmasa men ketdim. Xo'p, yaxshi etvol. Buram sho'x ey o'g'lingiz, oyjon. Buncha sho'x, quyilib qolar. Bolalar, mana shu do'konda Sokina ishlaydi. Kimdir vaziyatni bilish uchun kirib chiqish kerak. Ha, shunaqa degan. Ey, sen kirib chiqsang bo'lmaydimi? Nima? Yana menmi? O'zi mensiz, ikkala uylari ham umuman ishingiz bitmaydi, bilasizmi? Bo'pti. Bor. Qarab turgan. Shuni ham eplolmaydi hozir. Ha, amallar. Ha, bilganini qilib chiqsin. Bir gap bo'lar o'zi. Voy, assalomu alaykum. Salom. Qalaysiz, charchamayapsizmi? Qaysi shamol o'chirdi? Shu do'konda ishlaysizmi? Ha. Chiroyli joy ekan. Haligi keliningizga gul olgani kelgandim. Shunga tanlamayotgandim. Qanaqa gullarni yaxshi ko'radilar? To'g'risi, gullarning farqiga umuman bormayman. Xo'p. Bizda hozir turli xil gullar bor. To'g'risi, asrorni sizda gapi bor edi. Behruz aka, iltimos, Sardor bilan meni yarashtirishga harakat qilmang. Yo'q, shunchaki jiddiyroq gapi bor edi-da. Men esa unda gapim yo'q. Kechirasiz. Mayli, uzr. Qara, mana bundan nechta edi? Bilasanmi, o'rtoq, o'zi mana shu Sardorni biror yo'lni topib yarashtirib qo'yishimiz kerak edi. Bunaqa yuraverish yaxshi emas. Ha, to'g'ri. Mana keldi. Yaxshi. Bu yerdan surib qolganimiz yaxshi. Tushunarli. Men senga aytgandim, hech narsani epla olmaydi dedi. Bo'pti, endi nima qilasiz? Siqilmalar-i. Menda yana bitta qoya bor. Zo'r, aniq. Yes, sen qoyangni. Ko'rdik qoyalaringni. Ishonsalaringchi. Rano. Eshitaman, Sardor Qodirovich. Ranoxon, menga asrorni chaqirib bering. Ularning biroz toblari yo'q ekan, shuning uchun kelmadi. Ha, yaxshi, mayli. Unda Behruz chaqirib bering, iltimos. Ular ham kelmadilar, qo'ng'iroq qilib betobligini aytib qo'ydilar. O'zi bu ishxonada biror sog' inson bormi? Bo'pti, boring, ishingizni qiling. Xo'p, bo'ladi. Sokina. Assalomu alaykum. Tuzumisiz? Sokina, bir daqiqaga mumkinmi sizda? Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Uzr, vaqtim yo'qroq edi. Iltimos, meni tinch qo'ying. Sokina, bir daqiqa. Alo. Ha, men Asrorman. Nima? Nima bo'ldi Sardorga? Tinchlikmi? Hozir yetib boraman. Nima bo'pti, tinchlikmi? Sardor avtohalokatga uchrabdi. Hozir shifoxonada ekan. Nima? Qaysi shifoxonada? Yuring, yuring men bilan. Sardor, Sardor, tur, tur, ketish kerak. Tur. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Asrorni shifoxonaga olib ketishdi. Tezroq bormasak bo'lmaydi. Qachon? Kim olib ketdi? O'zim ham yaxshi bilmayman. Tur, tur, o'tirurmangin, bo'l, bo'l tez. Shuni yapsam, uni yuvish kerak emas. Sardor aka?
Sakin ol. Yaxshi misiz? Sen bu yerda nima qilyapsan? Nima kerak bor edi yolg'on gapirib? O'zingizlarni kim deb o'ylayapsizlar? Yolg'on gapirib charchamadinglarmi? Aslo kechirmayman. Mana shu o'rtoqlaringiz ham birgalikda qilgan ishlaringiz uchun ham kechirmayman. Sokina, sokina. Sardor, haliga biz Sardor. Sardor, shoshma. Hammasi yaxshi bo'ladi, o'rto. Kechirasiz, qarab olasizmi? Assalomu alaykum. Kechirasiz, bizning ish vaqtimiz tugadi. Men sizga ish vaqtingiz tugadimi, tugamadimi deb so'rayotganim yo'q. Menga menyuni bering. Siz meni noto'g'ri tushundingiz shekilli. Biz kafeni yopishimiz kerak. Men senga menyuni olib ketdim. Nima gap? Tinchlikmi? Sen ketaver. Tushunmadim. Siz kimsiz o'zi? Men shu kafeni xo'jayini bo'laman. Xo'sh, nima qilish kerak kafeni xo'jayini bo'lsangiz? Qarsa chalib gul berish kerakmi sizga? Men sizni tanigandekman. Darro. Qayerdan tani qoldingiz? Esizda bo'lsa, bundan 2 yil oldin bir homilador ayolni mashinangizda urib qochib ketgandingiz. Esizdami? O'sha ayol esizdami? O'sha ayol. Men. Siz. Ilohim. Farzand og'ida o'tmasang, rozimasman. Rozimasman. Siz... Ha, men. Opa, meni kechiring. Oldingizda gunohkorman. Men o'zimga yetarli hamma jazoimni oldim. Meni kechiring, faqat iltimos. Oldingizda juda ham gunohkorman. Men allaqachon hammasini unutib bo'lgandim. Tasodifan sizni ko'rib qolib, yodimga tushdi. Yaxshi ham baxtimga o'shanda yana bitta mashina chiqib, menga yordam berib kasalxonaga olib borishganda hayotimni saqlab qolishdi. Xaliga bolaga nima qildi bolaga? Bolam, yaxshi, Xudoga shukr. Enagasi bilan birga. Yaxshi. Xudoga shukr. Endi kechirasiz. Ish vaqtimiz tugadi. Meni kechiring faqat. Meni kechirsangiz bo'ldi faqat. Boshqa hech narsa kerak emas. Hammasi joyida. Men sizni allaqachon kechirganman. Eng muhimi, xatoyingizni tushunib yetibsiz. Gunohingizni anglabsiz. Shuni o'zi katta gap. Uzr, ish vaqtimiz tugadi. Sog' bo'ling. Rahmat sizga, opa. Oyijon, yaxshi o'tiribsizmi? Ko'chada ishlarim bordi, shunda o'tib keling. Bo'lam. Sen ham yolg'izlab qolding shekilli, a? Balki... Yo'q, oyi. Uylanmayman boshqa. Men ham senga uylangin deyotganim yo'q-ku. Balki Sokinani o'zimiz borib olib kelarmiz, a? O'shanda biroz shoshqaloqlik qilib qaror chiqargan ekanmiz. Bir ikki marta borganimda Sokinani oldimga solib olib kelgan bo'lardim. Kerak emas, oyi, shu. Voy. Voy. Yura qo'qiz. Voy, Qudajon.
Assalamu alaykum kudacığım. Yaxşımız, xeyir gəlib getdiyinizdən. Yaxşımız, yaxşısınız, yaxşısınız. Xoşgəlmisiniz. Assalamu alaykum. Yaxşımız. Yaxşımızsan bu. Yaxşımız acı. Var gəlib getdi. Kudacığım. Mana bitta yomonizni oldimga solib olib keldim. Hey, qo'ysangiz chiqdi. Endi bu yog'iga o'zingiz tarbiyalab olasiz. Nega unaqa deysiz, Qudajon? Axir Sokinaxon o'zimi qizim-ku, kelin emas, o'zimi qizim, o'rgilib ketay. O'sha kuni Sardarjon bilan oralarida ozgina tushunmovchilik bo'lgan ekan. Endi Quda, hammamiz ham yanishdik. Ha? Ha. Uzr oyijon. O'zimni bolam de yaxshi ko'raman. O'rgil ketay. Yuringlar. Meni rosa charchating-ku, o'zing chiqib kela qol. Seni shu yerda kutib turaman. Ana bu tomonda bir kafe bor ekan. Hamma yoq kaftdek ko'rinib turadi. Qayerda? Shuni orqasidami? Ha, ana bu yerda ekan. Ko'rmay ketsa gunoh bo'lar? Ha, mozor uchun yaxshi joy ekan. Inson sal bo'lsa ham ishdan chalg'ish kerak-ku. E'tibor beryapman, kechadan beri qo'lingizdan telefon tushmaydi, doktor bey. Jam, yana aytdingmi? Bo'pti, bo'pti, tavba qildim. Shunchaki dam olish kunlarida sal hayotdan nima olish kerak-da, demoqchi edim. Yo'qmi, ishtaha. Bu faqat meni qo'limda. Oy eshitib qoladilar. Bemorlarning birovi insult, boshqasi ularni operatsiyaga tayyorlash uchun kutish kerak bo'ladi. Men to'xtatsam, kimningdir hayoti to'xtaydi. Ha. Menga qani? Menda g'irt bekorchi. Shunaqasi ham bo'ladimi? Rasmga tushirishga urinsang, shu lahzani ko'rasan. Hozir hammaning qo'lida telefon. Instagram'da suratga olishadi. Hamma suratkash bo'lib ketgan. Atrofga nazar soladigan odam ekan. Bitta emin ham, bitta. Xo'p. Bitta bo'lsa mayli. Shu yer bo'ladimi? Bo'ladi. Rahmat. Qani tur.